Bandicam bizning video yozadigan dasturimizda limiti 10 minut bo'lganligi uchun 10 minutlik limit tugab qopti. Hozir ikkinchi qismga ajratib video olyapman. Array slice array faqat 2 3 4 5 deyapti. 0 dan bitta deb olamiz. Print array 1. Demak, bu bizga faqat bir o'zini chiqaradi. Agar mana bunday qiladigan bo'lsak, 0 dan boshlab chiqaradi. Agar bu yerda 1 deydigan bo'lsak, bizga mana bu topshiriqimizdagi 2 3 4 elementdan tashkil topgan result nomli massiv yarating. 2 3 4 birdan 0 0 1 2 3 gacha. Mana bunday bo'ladi. Keyingi array splice funksiyasi massiv berilgan array splice funksiyasi yordamida massiv 1 4 5 ga aylantiring deyapti. Bizda massiv berilgan o'zi array splice funksiyasi yordamida 1 4 5 ga aylantiring deyapti. Demak, biz 2 bilan 3 ni qirqib olishimiz kerak. Qanday qilamiz? Buni birinchi indeksdan 1 dan ikkinchi indeksgacha bo'lgan sonni olamiz va bu yerdan исходный massivimizni chiqaramiz. 1 4 5 qolyapti. 1 4 5. Array splice funksiyasi yordamida 2 3 4 elementlarni yangi massivga yozing. Demak, biz 2 3 4 elementlarni olishimiz kerak. 1 dan 0 1 2 3 gacha. Buni array 1 deb olamiz va 2 3 4 bo'ladi. Bir 2 3 4 massiv berilgan array splice funksiyasi yordamida undan mana bunday massiv hosil qiling deyapti. 1 2 3 4 5. Demak, buni array splice shunaqa funksiyasi bor edi. Array 3 dan boshlab 0 1 2 2 dan boshlab o'zidan A B C bir ikki uzr. Demek bitta 3 dan boshlaylik. 1 2 3 ABC 4 5. Array splice'da 3-chi optional parametri qirqib olgan elementingizning o'rniga boshqa elementlar qo'shishingiz mumkin bo'ladi. 3-chi parametr sifatida. Endi keyingi array keys, array values and array combine funksiyalari. Massiv berilgan keys massiviga ushbu massivdagi kodlarni hamda valuesga qiymatlarni yozing deyapti.
keys array keys. Bu yerda nima xato bo'lyapti? 0 uzunlikda xato ekan. Array keys. Mana shu massivda kalitlarni olyapman va bu yerga array values. Bu yerga esa values o'zgartirishga massiv qiymatlarni olyapman. Yozdik. ABC 1 2 3 ikkita massiv berilgan. Hozir buni shunday tekshirib olamiz. Keys ABC chiqadi bizga. Mana. Va qiymatlari 1 2 1 2 3. Ikkita massiv berilgan. Bu bunga desak, bu bunga deymiz. Array combine funksiyasi orqali birlashtiramiz. Keys values print r combined. Keys values combined. Keyingi array flip, array reverse funksiyalar. Mana bunday massiv berilgan, uning kalitlar qiymatlarini almashtiring deyapti. Bu ham oson, qiyin emas. Buni mana bunday qilib olamiz da array flip array print r array user flip massivga ta'sir ko'rsatmaydi, shunchaki massivni boshqa o'zgaruvchiga o'zgartirib beradi. 1 2 3 4 5 elementli massiv berilgan, uni 5 4 massivga aylantiring. Array reverse 5 4 3 2 1. Array search funksiyasi massiv berilgan birinchi elementning o'rnini aniqlang deyapti. Echo array search array birinchi o'rinda turibdi. Birinchi indeks raqamda. Massiv berilgan birinchi elementning o'rnini aniqlang va uni array splice funksiyasi yordamida o'chiring. Array splice funksiyasi yordamida o'chiramiz. Buni find o'zgartirish bo'lsak, array splice argument topilgan indeksdan faqat o'zini o'chiramiz. Endi natijani ko'ramiz. O'sha